Mana bog'imiz, uzun bog', ichiga nok ekilgan, anor bog', girdiga xasaki gilosdan qurilgan. Xo'sh. Обрезка ni tugatay deb qoldik. Mana noklarni qatorlariga nok qurib chiqamiz. Satil bilan sug'orib, mana Samarqanddan olib keldik nokni. Shaftoli ham bu orasiga. Mana holati shunaqa. Ichi 100% beda ekilgan bog'da. Xo'sh, 10 yil bo'ldi bedaga. Ana bu nok ekilgan qatorlarni bir 3 yil bo'ldi qayta ekdik. Kimdir haydaydi, kimdir haydamaydi yerda. Shuni kommentariyaga yozinglar qani. Shu ishimiz to'g'rimi, noto'g'rimi?